Bugün sizler bilen bir acayip personal development'e dair bugün küçük mavzunu köp çıkarmış. Mavzu namı demek variantsız variant. Namı hem zor. 2016 yıl May ve İyun ayları Abdusamad'daki Muminov'dan örgengen derslerimden. İlk evvel Abdusamad'daki Muminov'da kısaca tanıştırsa, bana şu Toshkent'e yankı yan payetleri, bana şu Toshkent'i örgütken adam buladı. Şu insan şu variantsız variantı kendi buluşunu ve hayatta her bir insan variant tanlashini tushuntirganlar. O'sha paytdagi keltirgan misollarga hozirgacha qoyilman. Bitta misol keltirganlarda butun boshli mavzuni tushunishimga yetarli bo'lgan. Men endi bugun 2022 yilning oxirida mana o'sha 2016 yilgi menga tushuntirgan narsalarni sizlarga tushuntirmoqchiman. Variantsiz variant. Insonlar doimiy tanlovda deydilar. İnsanlar daimi tanlovda. Lekin tanlash imkoniyatlari bo'lib turib ular tanlamaydilar dedi. Ya'ni tanlamaslik variantini tanlaydilar deyaptilar. Ya'ni hammada tanlash huquqi bor, lekin ular tanlamaslik huquqini tanlaydi. Ya'ni tanlamaslik variantini tanlaydi. Bunga eng katta misol deyaptilar-da dahriylar dedilar. Nima uchun? Chunki deyaptilar dahriylar xatiyabi deyaptilar logichni o'ylab tanlamaydilar deyaptilar. Ya'ni ularda tanlash imkoniyati bor edi-ku deyaptilar. Ya'ni u o'zini dahriyligini biladi. Ya'ni hozir dahriy deganda tushunyapsizlar. Xudosizlarda dahriylar. Ya'ni xudoni tan olmaydigan toifalar bor-da. Farazan dinlar bor. Ko'p dinlar bir-birlariga o'xshash va oxir oqibat qiyomat bor. Oxir oqibat hamma hisob kitob qilinadi. Oxir oqibat mana shu dunyoda kim yaxshilik qilgan bo'lsa, oqibatda yaxshilik topadi, kim yomonlik qilgan bo'lsa, yomonlik topadi. Bu ko'p dinlarga xos, ya'ni ko'p dinlarda deydilar, o'zagi shu. Endi dahriylarda deydilar, xudoni tan olmaslik bor bo'ldi. Ya'ni variantsiz variantga o'sha qolipga 100% tushadiganlar. Endi deyaptilar, agar logichni o'ylab qaraganimizda deb tushuntirganlar, mana u dahriylar bo'lsa, ikkita variant turibdi. Bittasi aytayapti, xudo yo'q deyapti, misol uchun. Bittasi aytayapti, xudo bor deyapti. Bor. Variantlar soni ikkita. O'zi ko'pincha bizi hayotimizda o'zi yo u yo'q bu degan variantlar bor, ikkita. Endi deyaptilar, mana bu dahriylarni logichni o'ylamasligi, mana bu xudo yo'q degan, ya'ni oxirgi javobi 0 ga ular to'xtalgan deyaptilar. 0. 0 deyaptilar, yana teng deyaptilar 0% ga. Ya'ni rezultat 0. Endi agar dahriylarni ko'zi bilan qaraganimizda ham deyaptilar, xudo bor deyish teng 50% variantni keltirib chiqarsa, mana bu 50% deyaptilar. Agar to'g'ri bo'lsa, bu 100% natijaga ega deyaptilar. Bizni hayotimizda yo'l qo'yayotgan xatolarimizni o'zagi ham shu. Biz bir risk qilolmayotgan paytimizda ko'pchilikka eng yoqqan narsa stabil hayot, hamma yo'q. Masala nimada? Mana bu variantsiz variantga tushish, ya'ni 0 rezultatni boshidan qasd qilish bo'lib qolyapti. Ha, bolalarni shijoat bilan ta'limga kirish olmayotgani, ko'pchilik anaqa skam proyektlarga qo'shilib qolayotgani yokida trillionta masala bor, u mana bu narsaga tusha. Endi qarang, o'zi hamma musulmon va boshqa ko'plab dinlarda aqidasi bo'yicha yaratuvchi bor. Aniq bu narsa. Endi deyaptilar, dahriylarda xatiyabi deyaptilar, logichni o'ylash yo'q deyaptilar.
Boshidan ular 0 rezultatga 0% rozi bo'lgan. Endi shu dahiylarning ichidan mabodo men xudo bor deb turaveray, qiyomat bo'lib qolsa, agar xudo bor bo'lsa, men 50% 100% natijani keltirib chiqaradi degan narsa bo'lardi deb tushuntirgan. U 2016-yili. Hozir biz ana 50% natijani tanla olmayapmiz-da hozir. Ya'ni buni agar misol qilib keltirish bo'lsa, oddiy lotereya o'yinlari bor, pul mukofoti yutish mumkin. Lekin qancha variantga teng? Bir misol 700 ming variantga teng. 700 mingdan bitta. Agar ana sal qiyinlar bo'lsa, 1 million 600 mingmidi, shunaqa. 1 milliondan bitta variantga teng imkoniyatiga o'zini sarflash mana shu 0 imkoniyatni o'sha 1 milliondan 1 ga teng desa bo'laveradi. Ya'ni hozir men variant tanlashda tushuntiraman. 1 milliondan misol uchun 1 ga teng imkoniyat bo'lsa, endi kimdir bitta kasbni ustasi bo'laman desa, u o'sha azaldan 50%dan yuqoriroq natijani tanlayapti o'zi. Chunki kasb o'rganishda eng chala mutaxassis bo'lgan taqdirda ham daromadini topadi, to'g'ri kamroq topadi. Agar zo'r mutaxassis bo'lsa, juda yaxshi daromad topadi. 2018-midi Nuriddin aka Rashidovni o'sha biznesmen odam bitta zo'r gaplar bordi shu mutaxassislik bo'yicha. Biz dedilar, o'zi kichkinagina yerimiz bor, shu yerga suv quyadigan payt keldi. Endi shuni o'zini odami qilsin, mutaxassis qilsin deb mutaxassisini chaqirdik dedilar. Ana nima bor-ku? Jeep bor-ku, trail blazer edi. Ashi jeepda keldi deydilar. O'zi ishi suv quyadi deydilar. Ha, biz o'zimizcha fermermiz deb ko'pda uni kutib o'tiribmiz deydilar-da. Masala o'shunda zo'r gapda aytganlar. Dasturchimi, dizaynermi, ahamiyatsiz, sen muhimi o'z ishingni ustasi bo'l deb o'shunda tavsiya berganlar. Shu hozirgi kunda mana shu variantsiz variant tanlaydigan insonlar ko'p bo'lib qolyapti. Ya'ni maktab bitirib chiqsa-da hamma u uchun butun dunyo unga moslash bo'lsa, kimdir ish top bersa, kimdir o'qishga olib kirib qo'ysa, ha? Xullas hech kim hech narsa qilib bermasa u uchun Rossiya qarab ketsa, ya bu ju adolat yo'q-da, misol. O'sha variantsiz variant bo'ladi. Baribir variant tanlayapti. Lekin undan oldin mavjud variantlarni tanlamayapti-da. Qachon burchakka taqalgandan keyin, ha? Ilohsiz varianti, oxirgi variantni tanlab qo'yapti. Bugun tushunarli bo'ldi. Hammamiz har kuni eng ko'p uchraydigan narsamiz nima qilishingizdan qat'iy nazar, kasb tanlashmi, bilimlarni o'rganishmi, hattoki boring do'konga kirib bir narsa xarid qilishmi, hammasida variantlar bor. Shuni to'g'ri tanlashni bilishimiz kerak. Va o'ta mana bunaqangi kasb tanlashga o'xshagan dolzarb masalalarda bir yilimizdan qancha hisoblagandik, 180 kuni. Bir yilimizdan ana shu 180 kunini shu ishda o'tkazadigan narsamizni to'g'ri tanlashimiz kerak. Bugungi dars qisqacha shu. Personal development'da xudo xolasi yana davom ettiramiz.